Asker canlar, hazırlaşmaya yapan dostlar, 600 dolar çöntekede pulu var ya ki hollarım. Sizlerge 2013 yıl işlem çıkarılırken Matiz rasvot yok. Eki rastge asker az yine, uyur bir yerde bekli var bu arada dostlar Matiz tof koydum. Eki asker yaptık ki motorları toy çok. Bitti salonunu kursa bakıyla hakikaten özde yoz orasılar, hakikaten dostlar salonlar hepsi sizlik olabdi. Aki hollar, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hamdaki hürmeti, cigerler aki hollarım. Dostlar, Arzon bozor, Andijon boshda bozorlarimiz kelar hafta kuniga yakshanba. Mana shu olib kelgan videomni do'stlar, mana shu Matiz videosini olyapman do'stlar. Uyga borib akaxonlarim yakshanba kuni bugunni o'zlaringizlar e'tiborga namoyish etaman. Akaxonlar, svejiy narxnavo, arzon narxnavo nasiyaga savdoda bomba qilib beradigan akaxonlarni yig'ilib qolgan boshda bozor akaxonlar Andijon boshda bozordamiz. Jigarlar ketdik. Matizda haladan bor. Eskisi ham bor, yangisi ham bor do'stlar, saqlangani ham bor, probegi o'zi ham bor, qilidan bor do'stlar. Sizlarga ma'lumotlarni, do'stlar, informatsiyalarni bomba qilib beraman, faqat sizlardan bitta narsa so'rab qolaman. Jigarlar, bitta like bosib qo'yinglar, kichkina niyatimiz qarlab akaxonlar, bitta obuna, podpiska bosib qo'yinglar jigarlar. 300 mingta bo'lishimizga oz qolyapti, lekin do'stlar, nimaga sal sekinlashib qoldik, 250 mingtadan o'tdik do'stlar, boylarga shukr, lekin endi 300 mingta ketishimiz kerak do'stlar. Sizlardan poddeshka, like bosib qo'yish, obuna bo'lish akaxonlar, mendan ma'lumot bombas. Akaxonlar 600 dollarga hozir Kiko degan bermayapti akaxonlar nasiyaga. Men sizlarga akaxonlarim Kiko'dan zo'r do'stlar, ili ham yangiroq 600 dollarga nasiya savdo 1 yilgacha do'stlar, cho'ntagida pul ozga Matiz olib qo'ydim. Aka boshladikmi? Do'stlar, kelinglar, mana sizlarga ma'lumotlar hozir bomba qilib beraman. Akalar 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Qora aka bu? Do'stlar, qop-qora svetda 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ko'rib qo'rasizlar. Xo'p, motorlari, rasvotlari yo'q do'stlar. Egasi aytayapti, "Uka, o'zimi nomimda deganmi desaki?" O'zim nomimdagi giram beraman deyapti. Mashina lyuks kanser ishlaydimi bu kanserlar? Hamma yo'q ishlaydi. Yapi motorlari ham chotki holatda ekan. Metan gazigacha bor ekan do'stlar. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulot mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Kraskasi do'stlar, mashinani u yer bu yerda uka petnolari bor deyapti. Bemal ustasiga olib ko'rsatadi deb aytib o'tyapti. Tutdi balonlar do'stlar, yangi holatda. Diska balon do'stlar, e'tiborga olib qo'yasizlar do'stlar, jigarlar. Tayyorlovkalari bor ekan, shumkalari yo'q. Probegi bormi yo'qmi aka buni? Probegi bormi yo'qmi? 339 ming ekan, bosib o'tgan masofasi bor ekan. Endi salonni ko'ringlar do'stlar. Mana sizlarga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz salonlari do'stlar, akkuratni chistdi, yana polni chixollari, massajni polik hamma yo'llari bor do'stlar, lyuks mashina, konditsioner. Gap yo'qmi? Xo'y, konditsioner ham ishlaydi. Orqa tomondan ko'rinishlar. Uka 600 dollar cho'ntagida puli bo'lsin deyapti. Kerak bo'lsa yarim yilmi, bir yilmi nasiya savdo qilib beraman uka deyishyapti. Mana sizlarga do'stlar, egalaridan Matiz 600 dollarga. Temir metan gazlari bor, pollari ham do'stlar polni shumga qilingan holatda. Gap yo'q. Motor hadovoy korobka. Javob, oladi, minadi. Akaxonlar, oladi, minadi. Gap yo'q. Mana sizlarga yarim yilga ham, bir yilga ham cho'ntagida pul yig'ilib ukalar, akalar 600 dollarga nasiya savdo qilib berishyapti. Gap yo'q, ana bosadigan joy. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying endi aka bunga. Nomeringiz 93 813 813 4-1 11 11 raqamlariga telefon qila berasizlar. Naqdiga necha pulga berasiz? 2.5 Kamini qilib berasizmi? Naqd pul bilan kelsa, Aliuzdaman desa tushib berasiz sunnatiga. Gap yo'q. Do'stlar, Aliuzdaman desa 3.5 ming dollardan uka ozmuncha kamini qilib beraman deyapti. Mana qanisa chigalar, rasvot yo'g'idan tayyor Matizdan qidirganlarga bos so'radigan joy bo'lyapti. Gap yo'q. Davom etamiz do'stlar, Matizda qatorda. Xo'p, do'stlar, davom etyapti. 16 mi bu? Gap yo'q do'stlar, 16 bor ekan. Bitta ko'ylarchi mana shuni ham jigarlar, qip qizil svetda ana sizlarga, ili yangisidan. Qayerda mashinasi aka bu? Toshkentdan olib kelishdi do'stlar. Gap yo'q. Mana mashinadan bitta ko'ylak aka xolar, 2016 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi tozami buni? Qanigasi? Qaysi kapa oldi deyman?
Poyga joy toza. Bitta mana shu oldida kreskasi bor ekan do'stlar, 2016 yili. Qolgan joylari toza deyshyapti. Mana do'stlar. Metan gazlari bor ekan do'stlar. Yurgani qancha buni? 124 ni bosib o'tgan masofasi bor ekan. MX Spoluxum bu, prostoysimi? Prostoy. Prostoy roligidir alkida. Balonlar do'stlar yangi holatda. Xullas do'stlar, g'irt prostoysi Matizda, rollari ham prostoy, salonlari ham prostoy. Ko'rib ko'rasizlar. Do'stlar, 124 ni bosib o'tgan masofasi bor. Poliklari ham bor ekan do'stlar. Yangisidan qiziqqanlarga gap yo'q. Ko'rdim. Qani. Yaxshi. Metani bordi? Qara, ko'rmadingmi yo'q do'stlar, metani yo'q degan benzin yurgan mashina. Nech pul deymiz buni? 4200 ham bor. 4200 ham bor. Qilyapti bozor? Bugun chiqdi. Qancha qildi endi so'ramasa naqdiga? Bilmadim, bugun chiqdi. Bugun chiqdi. Gap do'stlar, bugun chiqishibdi, hozircha qilgani yo'q ekan. To'g'riroq o'zining dalalarining mashinasi bu ekan, birga kelgan, turishibdi ekan. Gap yo'q, nasiyasi yo'qmi? Bank variant nasiya? Bank bo'lsa kerak. Bank bo'laveradi. Chiqqan bir 1.5-2 pul borga. Metani bormi? Shunaqa deng, do'stlar, metani bor ekan buni. O'sha boy ko'rgandek bo'lgandim-da. Do'stlar, bank orqali savdosi bor ekan, nasiyaga savdosi yo'q. Naqdiga qo'yishgan narxi 4000 qancha edi? 4200 kamiga berishar. Gap yo'q, nomeringizni aytib bering. 91lik. 168. 0860. 0860 raqamlariga telefon qilib olasizlar. Gap yo'q, charchamang, savdoingiz bersin. Davom etyapmiz. Akaxon, nima gap? Sizdan mashina? Ha, kerak. Nechiga yili? Narxichi? Qo'shiluvchi turarasizmi? Qanchadan? 4.5 ekan bu. 3.5 ekan bu. Qo'shiluvchi turarasizmi 1 minutga? Mumkin emas YouTube'ga. Do'stlar, 2009 bor ekan. 3500 dollar narx qo'yishdi. Kamini qilib berishyapti. Qop qora svetda. Gap yo'q. Ana ko'ylarchi buni ham bitta. Xo'p, Poluxmi aka bu? Prostoy ekan-a? Prostoy. Qayerda mashinasi bu? Paxta o't topib kelishdi do'stlar, 2009. Nomer dahshati 106. Gen bermaysizlar Minarbonga? Gen ham beraverasiz. Gap yo'q do'stlar, genigacha gaplashib ko'ramiz deyshyapti. Gap yo'q, kreskasi? Kreskasi Kirilovda, orqa sapajovda petno bor aka. Kirilov orqa sapajovda petno bor, qolgan joyi toza. Toza, butun. 3.5 ekan bor. 3.5 ekan. Gazi ham bor-a buni? Gazlari kechirib. Gap yo'q do'stlar. Bitta oldini bosib qo'yasizmi aka? Men keldim, xaridor keldi dedi. Ana do'stlar, 3.5 ekan bor. Nasiyasi yo'qmi buni? Gap yo'q. Nasiyasi ham bor. Metan gazi bor ekan, akkumulyator yangi holatda, do'stlar. Kapotni ham shunga qilib qo'yishibdi. 1.5 pul borga variant berasiz. Necha yilga berasiz? 1 yilgacha beraman. Do'stlar, 1500 dollar puli borga 1 yilgacha nasiya savdo kerakmi sizlarga? Naqdi ko'z 3.5 qo'yishdi, kamini ham qilib berishyapti. Sotmaganingiz qancha bo'ldi boyaki? Yo, endi tushdi. Hozir tushdi, so'ragani yo'q. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib bering. 97-lik. 998. 0555 raqamlariga telefon qilib olasizlar. Motor, xalovoy, korobka. Javob, oladi minat. Gap akalar. Ustidir sampir ham yo'qlar bor. Aytib ham yo'q, do'stlar, YouTube'ga mumkin emas. Xo'sh, shuncha ko'rsatmadim. Gap yo'q, charchamang aka. Xo'p, oppoqdan bor ekan yana bitta oldida. Sizdan aka mashina? Qo'ysak bo'ladimi uni? Nechchi? 12. Do'stlar, 2012. Mana. Oppoq svetdan navbatdagisi ham aka xollar. Mana. Hol tomonidan ko'rinishlari. Laboylarda ham haligi quyosh urmaydigan gerbli laboyim bu. Ha, gerbli laboy qo'yib qo'yishibdi. Oldi ochiqmi? Yopiq ekan. Kreskasi qancha shep buni? Orqa kirlovi chiziqni pastida. Hozir ko'rsatib qo'yaman o'tib. Do'stlar, qolgan joyi toza ekan. Tash orqa kirlovining chizig'ini pastda bor ekan. Opa. Metan gazlari bor. Motorlari yaxshi turishlari, akkumulyatorlarimiz Atlant. Yaxshi. Qayerda mashinasi bo'yki bu? Bo'zdi mashinasi. Bo'zdan kelishdi. Do'stlar, kreskasi toza mashinani pashti, bitta mana shu orqa kirlovda bo'lsa, mana chiziq bo'lsa, tagida bor ekan. Qolgan joylar uka toza deyishyapti. Tayyorovkalari ham bor. 2012-ning yurgani bo'lsa kerak buni. 150 3000 o'q qoldi do'stlar, probeglari bor ekan. Mana chexoli, poligi, hamma yo'llari joy-joyda. Nech pul deymiz aka buni? 4000 kamini qilib berasiz. Do'stlar, 4000 dollar 2012 kamini qilib berishyapti. Pashti toza mashina. Xo'p, bu MX bo'lyapti, MX'da Pollux variantida. Metan gazlari kecha bor mashinan. Bosaverasizlar. Qancha qildi endi so'ramasa bozor aka naqdiga? 350. 3000? 550. 550 qilib bermaysiz. Variant bank nasiya.
Bir ay geçe gelişip olsa kabir olası acıdan ya. Bu olur. Nömer zaten bu. 90'lık. 624. 99. 19 rakamlarına dostlar. Sırazı alakaya çıkıyor arkadaşlar. Nakhna olsun. Hem çıralıkı bir işe. Yapıyor. Çarçımaya ki devam etmemiz. Egesi yok. Egesi yok. Sizden mi? Hoca ki maşını. Neçi bu neydi? 9. Aldı ki. Dostlar 2009 var ki hemen arkadaşlar ki. Prastoyusu. Rolü ki. Rolü ya prastoy. Narkaya marzandır. 3200 kan var. Neçilge vermediniz? 2800 kan var. Dostlar 2800 dolarga satılmagan Matiz yigitlar MX'da gırt prastoyusudan bu. Hop akamız aytibotu yaptı. 2800 kan vermedim ülkede iş yaptı. Koyuşken narkı 3200 dolar. 2009 oppoq sivitti. Lekin balonları kolatı yaş. Tayrifkeleri borakken. Düşümkeleri yok dostlar. Hayırlı maşinası kaç ki bu? Şahardı maşinası. Anlayınca şahardı maşinası. Çiholları, polikli nonimleri var. 233 basıp ötken masafası var. Peynir mektefi hemen yok işteydi. He? Dostlar, peçke meçke mektefi hemen yok işteydi. Peçke akı koyup sayırla ben. Yapıyor dostlar. Motor diye yani. Motor akı koyup sayırla. Yapıyor. Dostlar motorla. Motorlarını koyuştu, tayarlayıp, kullası ki tayar halde diye şey yaptı. Hop, arkadan görmüşleri. Metanı var. Metan var. Durup da cahaya cahaya. Ne yapıyor? 2800 yi kanca kursu biraz sen de ki bunu nakti ki? 50 son kursu en bile orası mı? 2800 yi ligi? Geliş oramıza olacak ki. Ne yapıyor? Dostlar ben aslar ki, barakasını kipo yapan moşlarını 2850 dolarlarca cigarlarım en arzon variantlardan nakt pulge dostlar en arzon bulurken moşlarlardan biri bana şu bulu yaptı. Şitirge dostlar, nasıl vermiyorsun pul ozge? Yok. Nakti ki fakat he? Ne yapıyor? Bana o pul yetmiyor olsa ajanlık biraz he? Bravo ege, bu da olaydı. Nömer zaytip mi? 94'lik 764 84-44 rakamlarına aloğaya çıkabilirsinizler. Salamu aleyküm. Çarçarsın bu ege. Bardağım bak o. Yaşımız Matiz görüyor musun? Yok, Damas. Damas mı? Bu da olaydı. Oldu ya ki ona. Sizden mi bu? Yapıyor. Ne çiğli? 2018. O süre gelmiyor. Yok diyecek kendine ha? 2018 ege. Yapıyor. Kıytın hoş nasıl bu ege? Bu firmadaki tölengen namı götürmeli uğradı. Hı. Harzı çıkarken bana takı yok. Takı bak harzlar yok mu şuna? Namı götürmesin namı rüzgarlı kötü. Yapıyor. Dostlar 2018 iken yılı yengisinden ahırı son geldi iken de bu. Lakin ahırı bunlar 2018 iken bu dostlar son geldi avlattan bulmakta. Kaç yürüyen bu 18 iken? 135 milyon. 135 milyon prebeki var. Mitten koyu gelmişsin? Mitten. Mitten. Pultiyen bu amul. İyi anı olmasa. O. Tutlar geçe var eken. Ekeler, hop. Bu 135 in prebegi var cigarlar. Metan koyup koyuşken 2018 son gavloptan. Prastoy, rolleri kanaka. Gidralikem. Rol yan prastoy eken. 18 ekin. Şubgeler yan var eken. Taz zaman şunu? İki de petnosu var eken. Kogenca o taz edişi. Ha, ha. Ha, var. Var. Petnos var. Koygan joy tozda. Ucha yilin yangisidan topper, rasvot yo'ldan topper ekan. Metan gazigacha bo'lsin, probegi ham o'ziniki oz bo'lsin deganlarga do'stlar, mana sizlarga yangisidan 2018 dan namoyish etib qo'yibman. Aka sotishga ayting endi buni nech buldingiz? Bozorni ko'ryapsiz. Kam bor deyapti. 4800 kam bilan beryapsiz. Qancha qildi naqdi bozor? Sirimasi. 4200 qildi bermadingiz. 4200 naqdiga sotilmayapti. Ozini qo'shib berasiz. Variant bank nasiye? Yok, nakka satar. İşteleke fakat, fakat nakt bölge, nasiyası yok. Nömer Zaytip Bey? 94'lik 389 0652 rakamlarına telefon kılabilirsiniz dostlar. Moşina dostlar, karz parz yok bankta, tahkıklardan dostlar, onun da tahkıklardan yok. Hullas, fakat nomi götküzü oluşke, gelişemiz eke. Çarçı mı eke? Rahmat eke. Hop, kanı yine, hoşuma gelirlerimizden. Sorumaya gelenlerimizden olağımız. Best var eken bu yerde bitti. Best. Yine ne çıkayım bunu? Sizden mi eke best? Sizden bu eke maşını? Hoş olağımız mı bunu? Etçili. Ekeler 2009 var eken. Tozlu maşını best. Lüks kanser mi? Lüks lakin best kandisyonel. Metan gazı var dostlar. Anasılar 2009 yılı işlep çıkardırken. Stalnoy svetta toz ekan eng qizig'i. Qancha yurgan bu aka? Yurmak yo'qmi yo yurgan? Yangi balon 4 tasi bir xil. Do'stlar, probegi moshinani 240 1000 deyishyapti.
Gap yo'q. 341 ming shekilmi? 341 ming aka. Gap yo'q. Na, linoleum poliklari hamma yo'q joy-joyida. Tushunarlik. Qayerda mashinasi bu? Andijon shahrida mashinasi. Mana. 5 do'stlar. Lyuksidan, lekin konditsioneri yo'q. Xo'p, orqa tomonda mana ko'rinishlari jigarlar, ko'rib qo'yasizlar. Toza mashina. Yaxshi, nech bildingiz endi akaxon buni? 3800 akaxonlarim, shtirga kamini qilib berishyapti, kelishadigan joyimiz bor. Nasiyasi yo'm? Banki bor. Chiqqan bir 1500 puli borga. 1500 pul borga banki qilib berishyapti. Motorlarga javob padoylariga oladi minadi. Nomeringiz aytib qo'y. 90lik 388 0126 raqamlariga telefon qilib olasiz. Archami aka? Nechchi yil? 13. Aha. Krila kapot kraska. Sapa chog'ida 142 mingni yurgan. Aha. MX Lux Best Conditioner. Buni 4000 dan beramiz. Gapi, qancha qildi bozor buni? Endi. So'ragani yo'q. 4000 dan kamini qilib berishyapti. Do'stlar, unisi ham, bunisi ham bitta odamdan nomeri bitta o'sha do'stlar. Gapi, charchami? Balonlari ham ayki, mana shu 4000 dan beramiz deyapti. Qo'shamiz hozir, avtomat bormi? Bo'ldi, avtomatni ham qo'shamiz. Mexanikani hammasini qo'shamiz. 13 deganmida buni, eshitdim, chiqib qoldi. 13 4000 kam bor deyapti-da. Adashmasam. Keyin yaxshi ekan salonlar do'stlar, Delvin Svetda. Gap, assalomu alaykum. Hoji aka, tashlasin, barlama qo'lingizga qo'y. Avtomatmi bu? Ha, 2010. Nechchi? 2010. Do'stlar, mana sizlarga avtomat korobka. Endi haligi ko'pchilik ayol kishilar telefon qilib so'raydi avtomat korobkani do'stlar bizdan. Mana shuni qo'shib ketyapmiz. 2000 deyapsiz buni. 2010 avtomat korobka. Qancha urgan bu? 347. 347 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Stalnoy sveti do'stlar mashina. Mana sizlarga ko'rib qo'yinglar. Kraskasi qancha endi hoji aka buni? 50% bor. Anaqa kalta yo'q, pechat mashina. Balonlari ham do'stlar holati yaxshi. Tayyorovkalari bor. Xo'p, mana avtomat korobka do'stlar. Ko'rib ko'rasizlar. Chexol, polik, linoleum, hamma yo'qlari bor ekan. Probegi 347 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Ha, propanmi bu? Ey, gap, oldi ochiqmidi? Oldini ochaman. Ya, bitta ochib qo'ying, oldin. Do'stlar, propan qo'y. Nechta bo'ladi endi propan buni? 32tali ekan do'stlar. Ana propan. 32tasi. O'z parolni bilsangiz kerak, ochib bering endi. Ha, bosish kerak ekan. Ana. Gap. 2 voltni bu deb yoradi buni men. Yo'q-ku. Qoyinama, rasmlari yo'q ekan-da nima ekan? Motorni qilib qo'yganmiz motorlarni. Motor, qadovoy, rullovoy, amortizator hammasi yangi. Qilib qo'ygansizlar. Ming gap. Maksimum deyapman deb ishonmaydi o'ziga. Tayyorlabsizlar, chotki qilib buni. Shunday olib keldim. Ha, boricha. Shaharlar haqida minar ekan-da. Gap, do'stlar, motori, qadovoy, kalibka, rullovoy, pulovoy hamma yo'qlar do'stlar, tayyor holat ekan, rasmlari yo'q. Ha, tayyorovkalargacha bor ekan do'stlar, orqa tomonlari yopiq. Mana. 2009 avtomat korobka. Nech pul deymiz endi hoji aka buni? 3700. 3700 kamini qilib berasiz. Ha, 3700 dollar. Akaxonlarim shtiriga narx qo'yishibdi. Kelishiladigan joy bor deyshyapti. O'tib, kamini qilib, chiroyli savdo qilib berasizlarga. Gap yo'q. Qancha qildi endi oddiy xalq? Buni ashunqa hozir variant deyapti yana. Nasiyachilar, nasiyaga. 2002 ta xaridor keldi, naq qarab pul bergan yo hali biroq. Nasiya so'rayapti ko'pchiligi. 2000 beraman, noyabrda beraman deyapti. Buni afa meni qilish kerak. O'tkazib olish kerak, ash tomonlari bor. Do'stlar, faqat priamoy nomiga do'stlar afarmit kelgan, GMP'lar yo'q, nasiyasi ham yo'q ekan. Naqga qilishgan yo'q ekan, nasiyaga shu 2000 1.5 ming berishyapti ekan, ham unamapti xullas. Nomiga o'tkazib bank qilsak bo'ladi. Gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 li 017 0030 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Charchaga savdoingiz bersin aka. Matizlarda sizlardan emasmi bu? Bu aka. Qaqi? Qaysi tomonda? O'tamiz aka, faqat hozir emas. Savdo bo'lyapti shekilli bu yerda. Assalomu alaykum. Ali uzamiz. Savdo ketyapti hoji aka bu yerda. Bo'ldi savdo. U bitdimi o'zi? Bilib kelsa bo'ladimi qancha ketgan sotilgani? 3100. Yilichi. 2010 2000. Do'stlar, 2010 3100 dollarga barakasi bo'pti. Gap. Siz oldingizmi aka? Gap. Yaxshi kunlar aytinglarga charchamanglar. Do'stlar, 2010 3100 ga olishibdi, barakasi bo'pti. Bardovi svetda ko'rib ko'rasizlar, Anjon mashina bozoridan. Bitta ma'lumot sizlar uchun do'stlar, bilib ko'rasizlar. Gap yo'q. Davom etamiz, davom etamiz. Egalaridan. Nechchi kam buni yili? 2009 sizlardan emasmi? Qo'yaga. Sizdan emasmi? Yo'q, aka. Egasi bu yerdami?
Hocaga sizdan mashina? Qo'shib kelsak bilan YouTube ga buni reklama qilib. Shart emas, gap. 2900-3800 ekan o'zi, ha? 2900 esa ma'lumot o'rni bilib qo'yasizlar, 3800 narx qo'yishibdi Anjon mashina bozoriga. Bilib qo'yasizlar, gap. Buchi aka qo'shib kelsak bo'lami YouTube'ga? Assalomu alaykum. Necha yil? 2008. Stalmo svetda. Kreskasi qancha ekan buni aka? Qaysi tomonda? Mana shu kelsa kreskasi bor ekan do'stlar, 2008. Olgan joyi toza. Ha, 10 mi bu? 10 aka. Bu, ha, bu 2000. Kreskasi o'sha joydami? Yo'q, majmua eshigida bu. Do'stlar, adashibmiz, xullas boshdan gapiraman. 2010 ekan bu, kreskasi mana shu orqa tomon kirilgan ekan. Qolgan joyi toza mashinami, ha? Eshigida, ha. Eshigida. Toza. Do'stlar, gapi. Xo'p, MX ekan bu, Pollux, ha? Do'stlar, Pollux orinda. Kasser bo'lmaydi bunda? Yo'q, bunisida yo'q. Endi senda yo'q. 326,000. Do'stlar, 326,000 bosib o'tgan masofasi bor ekan. Mana shu eshigida deyshapti, kraskasini, ha? 32 o'tmagan, eshigida kraskasi bor ekan. 2010 do'stlar. Mana salonlar. Metan gaz. 31 yilgacha, gap yo'q. Pollari ham yashaydi, temir metan gazlarigacha bor do'stlar. Jigarlar, Anjon mashina bozoridamiz mana. Hafta kuniga yakshanba, bugun olinayotgan video. 2010 do'stlar, metan gazlarigacha bor ekan. Motorlarga javob paki? 0 motor. Yo'q, 5 millionga qildirib qo'ydi. 5 millionga? Yo, gap yo'q do'stlar. 5 million so'mga motorlargacha qilib qo'yishibdi. Kardinka periodi ham yangi qo'yib qo'ydi. Oho. Nech bilmaymiz endi buni sotishga? 4100 dollar kami bor. 4100 dollar jigarlar kamini qilib berishyapti. Nasiyasi yo'q? Yo'q, nasiyasi yo'q. Bankchi. Yo, bank ham. Naqdiga faqat. Sotmaganingizchi, sotmaganingiz sir bo'lmasa. 3650. Do'stlar, 4100 qo'yishyapti ekan, kamini qilib beramiz deyshapti. Jigarlar sotmagani 3600 dollar shtir qilibdi mashina bozorda. Akamiz sotmabdi. Ozgina qo'shib beramiz menda aka buni. Kelishadigan joyimiz bor, ha? Gap yo'q. Nomeringizni aytib bering, aka. 33lik. 919. 1919 raqamlariga telefon qilaverasizlar. 5chi nechchi buni yili? 8. Narxi qancha? 3700 dollar. Buni ham motorlari qilingan. Bitta mash krizosida bor xolos buni. 2008 shu. Boyagacha mashina shu ekan-da, ha? Mana o'tiribdim. Ha, ha. Gap yo'q, do'stlar. Xo'p, 2008 deyishyapti jigarlar, 5 sizlarga mana lyuksidan faqat 5 konditsioner. Motorlarni qilib qo'yganmiz. Uka tayyor, rasot yo'q deyishyapti. Metan gazlari ham bor ekan. Kraskasi bitta mana shu kirlovda, do'stlar. Gap yo'q, ana balonlari ham holatlari yaxshi holatda, yangi. Gap yo'q, mana sizlarga. Ko'rib ko'rasizlar. 3000 qancha deyapsiz? 3700 kam. 3700 shtiriga narx qo'yishdi. O't beradigan joylari bor, do'stlar. Chixollari, linoleum poyklari hamma yo'q bor ekan. Probegi bo'lsa, tablosi qotib qo'ygan ekan, qancha yurgan buni? Qotib qolgan ekan. 250 ming atrofida bosib o'tgan masofasi bor. Qolgan joylar toza kraskasi. Toza, toza. 3700 kam bor do'stlar. Ana sizlar kelishadigan joyimiz bor. Nasiyasi yo'q, banki ham yo'q, faqat naqdiga. Qancha qildi endi buni bozor? O'tgan bozor 3.5 qilishdi. 3.5 ga bermagansiz o'tgan bozor. Bu bozor qilsangchi? Kimga qo'ysa beramiz. Siz yursa beramiz, ha? Gap yo'q. Nomeringizni qaytarib qo'ying endi, aka. 33lik. 919. 1919 raqamlariga aloqa chiqarasiz. Charchamay savdoz bersin, aka. Xo'p. Xo'p, hurmatli obunachilar, yurtdoshlar, akaxonlarim, o'zim yaqinlarim. Ukir Muhammad Ali bo'ldi, do'stlar. Anjon mashina bozoridan Matiz narxlarini namoyish etib berdim, do'stlar. Nasiyaga eng arzoni, do'stlar, 600 dollarga Matiz ko'rsatdim, do'stlar. Keyin naqd pulga eng arzoni 2800 dollarga ham, 2850 dollarga naqd pulga Matiz ko'rsatdim. Akaxonlar, sog' bo'lasizlar. Bittadan like bosib bersizlarga ham aytaman. Kichkinagina mehnatchamizni qadrlab, bitta like'lardan, bitta obuna qo'yishlardan, podpisklardan, do'stlar, abzorlarda mehnatda qattiqi bizda. Sog' bo'lasizlar, jigarlar. Andijondan maxsus bugungi, do'stlar, yakshanba kuningiz svejiy video bo'ldi. Bosinglar.